Bu videoda men sizlarga shortsni va uzun videoni ikkita farqlarini aytib beraman. Kanalimizga like abuna bosib qo'ying. Kanal rivoji uchun albatta. Birinchi farq bu shorts orqali obunachi yig'ish katta videoga qaraganda ancha qiyinroq. Siz to'g'ri eshitdingiz. Ba'zi odamlar shorts orqali obunachi yig'ish oson deb o'ylaydi. Lekin statistika bo'yicha uzun videodan 1000 ta prosmotrga 20 ta obunachi keladi. Shorts esa atiga 1 dona yoki 2 dona obunachi kelishi mumkin. Ikkinchi farq bu videoni tayyorlash jarayoni. Shorts video tayyorlash juda oson va tez. Kuniga siz 3 ta shorts video. Sizga preview kerakmi? Unda bizga murojaat qiling. Previewlarni eng zo'rlaridan yasab berishimiz mumkin. Tayyorlashingiz mumkin. Lekin uzun videoda esa ssenariy ko'p vaqtni oladi. Montaj qilish ham juda murakkab va preview hamda nom topish juda qiyin.